Germaniya, Ganover. Servis 3-kun. 3 kundan beri shu yerdaman. Bitta informatsiya bilganlarga yoki bilmaganlarga. Agar servisga kelganingizda kabina ko'tarilsa, обязательно лобовойga tushib ketish ehtimoli bo'lgan tangami, любой mayda temir yoki лобовойga shikast yetkazadigan narsa bo'lsa, обязательно shundoq qo'ying, чтобы bu лобовойga tushmasin. Agar лобовойga tushib, лобовой sinadigan bo'lsa, bu 100% sho'pirni bo'yinda bo'ladi. Servis buni bo'yniga olmaydi. O'shaning uchun ehtiyot bo'linglar. Servis sizni bo'yningizga qo'yadi. Tasavvur qiling. 300 yo 500 euro atrofida. 300 dan 500 gacha лобовой. Plus ustanovkasi. Hisoblayverasiz. Oylikka qancha zarar yetkazasiz. O'shaning uchun лобовойga tushadigan hamma narsani shundoq qo'yishingiz kerak, tepadan tushib ketmasin. Любой tanga bo'ladimi, mелочь nima bo'lsa. Chunki bitta treshina bersa ham ertaga sizga problema olib keladi. Informatsiya uchun hammaga omad.